filialimizga IT xonasi tashkil qildik. Juda ham chiroyli chiqdi mana. Kompyuterlarimiz. Doska bor, proyektor bor. Hamma mana kompyuterlashtirilgan. Sharoit juda ham zo'r qilindi. IT bo'yicha yaxshi mutaxassislar ishga olindi. Kompyuterlar mana juda ham chiroyli kompyuterlar yig'ilgan. Targetda shunaqangi IT bo'yicha kurslar ochildi. Buning ichida web dizaynerlik bor, kompyuter bilan bog'liq hamma kursni qildik. SMM-chilar ham bor, SMM dizayner, dizaynerlikni o'rganaman degan maktab o'quvchilariga ham, katta yoshlilarga ham, kichik yoshlilarga ham 7 yoshdan boshlab o'sha kurslarimiz ochilishi e'lon qilindi. Mana shunaqangi zo'r sharoit qildik. Hozirgi kun talabiga mos mana kompyuterlarni ham o'zim ishini terganman. Yaxshi kompyuterlardan qilib. Partalari mana chiroyli partalardan qilindi. Stullar mana yaxshi stullar. Rahmat.